Mana Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Dehqonning mashinasi mana. Mana metallari bor avtomashinada. Zapas balonlar hammasi choklari toza turibdi. Ekan choklarni ham bir ko'rsataylik. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Va mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2001-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. 1.5 motor soni stop toza deyishapti. Benzinda yurdimi? Benzinda yurgan avtomashina. Choklari mana kraskalari ham toza. To'g'rimi? Salon kuli hamma toza. Aha. Akkumulyatorlari ham yangi ekan, ha? Hop, mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Mana 2014. Dons 1.6 motorda. Konteynerlari bor, ishlaydi. Akkumulyatorlari yangi. Hop, orqa eshik avshukalari, orqa tonirovka qilingan. Hozir ruxsati bormi yo'qmi so'rab ko'ramiz. Yerdalabda mana muz hamma joy. Hop, hozir qolgan ma'lumotlarni egasidan olsak. Mana Nexia 1 so'ragan obunachilarimiz uchun 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Pioner kolonka. Aha, Magical pultlari ham bor ekan, Pioner kolonkalar o'rnatilgan. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Narxi nechi pul bo'lyapti aka? 70 million. Aha, 70 million narx qo'yapsiz-da? Aha, savdo bo'ldimi? Qanchaga bermay qo'yildingiz? 64 million uyda bo'lgan. Atiga 500 rubl evaziga ushbu avtomashina sohibi bo'lishni xohlaysizmi? Unda bizning kanalda bo'lib o'tayotgan rozigirishimizda ishtirok eting. Biletlar soni 1000 dona. Bilet narxi 500 rubldan. Bundan tashqari bizning sovrinlarimiz xolodilnik, televizor, telefon hamda maxsus 4G antennalar va 30 ta 1000 rubldan konvert. Umumiy hisobda savollarimiz soni 35 tani tashkil etadi. Shoshiling, ishtirokchilar soni cheklangan. Eng muhimi, avtomashina O'zbekistonniki. O'yinda ishtirok etish uchun ekranlaringizdagi WhatsApp nomerlarga murojaat qiling hamda o'yinimizda ishtirok eting. Omadingiz kelsa, avtomashina yoki ko'plab sovg'alar sohibi bo'lishingiz mumkin. Hop, mana Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Sons 1.5 motorda. Ha, konteynerlari bor. Supermi? Super. Super konteyner. Super konteyner varianti. Konteyner gidrolika prosta sal ekspert variant. Ha, eksport varianti ekan avtomashinada. Yon taraf choklari ko'rib turibsizlar, mas toza. Metan ustanovka qilingan. Hop, yon tarafidan bir ko'rsatamiz, yon tarafdan ko'rinishlari. Aha, to'rtta yangi balon bular. Aha, yumshoq balonlar taqilgan yangi mana holatlari. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Eshik avshukalari mana. Ha, prosta variant ekan. Poliklar bor, jihozlari bor avtomashinada, bar yo'q ekan. Xo'p, undan tashqari telefon qo'yadigan joylar bor. Auto sistema o'zini auto sistemasi, probegi klich o'zidami? Klich o'zida, hozir probegini batafsil ko'rib o'tamiz. Magical ham bor ekan, Magical'ni ko'rsatib qo'ysak, Magical bor mana. Probeg 199707 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Orqa ochiq. Shunga qilinmagan ekan. Orqasi, orqasida ham chexol poligi bor. Hozir qulfagan, ochayotmaymiz, mayli. Agachini ham oching aka, dehqon. Dehqonning mashinasi mana. Mana metallari bor avtomashinada. Zapas balonlar hammasi choklari toza turibdi. Ekan choklarni ham bir ko'rsataylik. Ha, choklari. Kraskalar radnoy mi aka? Kraska bir tomchi yo'q, brat. Aha, bir tomchi kraskasi yo'q, radnoy turibdi. Qayerdiki o'zi avtomashina? Denovdiki. Denovda o'ziniki. Narxi nechi pul bo'lyapti? 65 million narx qo'yishyapti. Savdosi bo'lganmi yo'qmi? Savdosi bo'lgan. Qanchaga bermagansiz? 61 millionga berishmagan. 61 dan tepasi bilan kelishsa bo'ladi, ha? Barter variantgacha? Bor. Variantga nechi puli borga, qancha puli borga kelishsa bo'ladi boshidan. Ha. Variantga bir oyga beraman. Yarim pulni bersa bo'ladi. Aha, yarim pulni bersa bir oyga variantga ham kelishsa bo'ladi. Barterga ham kelishsa bo'ladi, ha? Barterga ham qanaqa mashinalarga? Nexia 1. Nexia 1 larga barterga ham kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering. 99 kodi bilan 103 103 94 72. 94 72 raqamlari. Va mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2001-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi.
posta var mı acaba? Nexia var, avtomashinasi. Mana motor holatlari. Son motor. Mana motor holatlari hammasi. Metan ustanovka qilingan. Ovozlari mana. Ovozlarni eshitib turibsizlar. Ana, ana. Akkumulyatorlar ham yangi qo'yilgan. Kraskasi faqat kapot bilan krilosda ozroq bor ekan. Qolgan joyi toza. Balonların holatiga kelsak, balon holatlar oldilari mana yangi balonlari qo'yilgan. Orqa ozroq chasagan deyshapti, orqa ham holat ish beradi lekin. Salonlari mana super. Poligan bor, chexolam bor. Probek qancha? Probek 496 ming. 496 ming yurgan. Kenar magnitofonmi? Yo'q, oddiy. Aha, magnitofonlari ham bor avtomashinada. Orqasini bir ochib qo'y. Ha, orqa ochiq ekan. Orqa mana parda taqilgan. Orqada ham chexol, polik hammasi bor avtomashinada. Shimka? Yo'q, shimka yo'q. Yon tomondan ko'rinishlari avtomashina. Orqa balonlarni ko'rsak, men orqa ozroq charchagan. Temir metan. Mana temir metan gazoni o'rnatilgan. Zapas balonlari ham joyida turibdi. Tam karatlar hammasi bor avtomashinada. Narx necha pul bo'layapti aka? 45 million narx qo'yishyapti. Barter varianti bormi? Variantga necha pul aka? Boshidan qancha bersa kelsa bo'ladi? Boshidanmi? Ha. Boshidan yarimlarini bersa, qolganini variantga ham kelsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering aka. 99 kodi bilan 062 23 23 raqamlari. Hop, mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. 2009 Sonus motor, 1.5 motor. Yon chok qismlari, choklari toza turibdi. Hop. Propan ustanovka qilingan. Akkumulyatorlari yangi. Yon taraf choklari mana. Yon taraf choklari ko'rinishlari. Yon tomondan to'liq ko'rinish avtomashinani. Balonlar. Balonlar normalizatsiya stansiyasida hali ish beradi. Hop, salonlarni ko'rib o'tamiz. Salon afishkalari mana. Salonlar hammasi. Hop, poliga yo'q ekan. Chexollari bor avtomashinada. Bar o'rnatilmagan. Audio tizimi o'zini audio tizimasi o'zgartirishlardan boshqa o'zgartirish yo'q. Poliga ham bormi? Kovriga ham bor. Ha, poliga ham bor, kovriga ham bor, qo'shib beriladi. Probek qancha ekan? 107 000 km masofani bosib o'tgan. Orqasini ochib qo'ysak. Ochiqmi? Ochiq. Ochildi. Orqasini ko'ramiz. Orqa eshigi afishkalari mana. Orqada ham mana chexollar bor, poliklar qo'shib beriladi. Shunga yo'q. Bo'lganmi? Ha, bo'lgan ekan. Mana yon tomondan ko'rinish, orqasini ko'ramiz. Propan ustanovka qilingan edi. Hop, mana aytganimdek propan ustanovka qilingan. Choklari mana. Choklari toza turibdi. Zapas balonlar mana. Zapas balon holatlari. Hozir egasidan qolgan ma'lumotlarni olamiz. Hop. Kraskasi qanday aka buni? Kraska tozami? Kraska toza. Narxi necha pul bo'layapti? 60 million narx qo'yishyapti. Qayerdagi? Renault o'zining avtomashinasi. Barter varianti ham bormi? Faqat naqdga. Savdosi bo'lganmi yo'qmi? Uygami? 56 bo'lgan. 56 bermagansiz. 56 bilan tepasi bilan gaplashsa bo'ladi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 97 kodi bilan 550 4119. Hop, mana yana Nexia 2 avtomashinasi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Mana 2014. Dons 1.6 motorda. Konteynerlari bor, ishlaydi. Akkumulyatorlari yangi. Hop, mana choklarni ko'rib tursizlar, choklari toza avtomashina. Yon bu tarafdan ko'rsamiz mana, bu taraflari ham mana toza turibdi. Yon tarafdan avtomashinani ko'rinishlari. Tarafdan ko'rinishlari. Balonlarimiz o'rtacha sastiyanada yumshoq balonlar taqilgan. Yaxshi ish beradi. Salonda eshiklarimiz mana eshik holatlari mana super. Bu yerga Nexia yozuvlarimiz bor. Hop, poliklarimiz bor. Chexol
chexol yo'qmi? Chexoli yo'q. Xolis arafonda turibdi. Barlar bor. Mana brichaklarda o'zgartirishlar, ko'rib turibsizlar. Probegdan kluch o'zidami? Kluch o'zida ko'rib o'tamiz probeglarini. Hop. Probeg 64259 km masofani bosib o'tgan. Salonda boshqa o'zgartirishlarimiz yo'q ekan mana. Mijikarlar yo'q ekan buni. Hozir orqalarini hammasini ochib qarab ko'ramiz. Hop, orqa eshik avshukalari, orqa tonirovka qilingan. Hozir ruxsati bormi yo'qmi so'rab ko'ramiz. Nexia yozuvlari orqada ham poleglar tashlangan, chexollari yo'q ekanligi. Hop, hozir endi qolgan ma'lumotlarni egasidan olib ko'ramiz. Shimka bo'lmagan. Yon tomondan ko'rinishlari. Nima bu? O, menimcha benzinda yurgan toza avtomashinaga o'xshayapti. Aytdim-ku, mana benzinda yuribdi. Zapas bo'lganda joyiga turibdi, choklari toza. Hozir qolgan ma'lumotlarni egasidan olsak. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi yo'q, kraskasi toza avtomashina. Orqa tonirovka bo'lganiga ruxsati bormi? Ruxsati bor tonirovkaga ham. Narxi necha pul bo'lyapti? 65 million narx qo'yishyapti. Barter varianti ham bormi? Faqat naqdga. Qayerdagi? Sarosiyo tumanining avtomashinasi. Oxirgi bermagan narxi qancha bo'lib qolgan? Savdo bo'lganmi hali? Yo'q, hali savdo bo'lmagan, endi chiqarishgan. Hali erta tongdan. Nomerlaringizni berib qo'ying. 90 kodi bilan 520 necha? 1770 raqamlari. Ramana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Donus motor 1.6 motor mana. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Beskonser varianti. Mana motorlarni eshitib turibsizlar, hech qanaqa kamchiliklar yo'q motorlarda ham. Mana choq qismlari ko'rinishlari. Avtomashinada akkumulyatorlar, yangi akkumulyatorlar o'rnatilgan. Yon tomon choklari. Yon tarafdan bir polni ko'rsatamiz mana. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan avtomashinaga mana. 14 lik diska balonlar. İçki salonlarını görüp ötsek. İçki salonda mana eşik avshukalari. Super. Chexol polik hammasi. Probeg qancha ekan aka? 270. Ko'rsatib, mana 270 ming km. Pioner kolonka o'rnatilgan. Magicar pulti bormi? Bor. Aha, magicarlar bor, mana bir ko'rsataylik, mana magicar bor. Hop, hozir orqalarini bir ko'ramiz, mana. Orqada parda taqilgan, eshik avshukalari. Chexol poliklar hammasi bor mana. Orqasini bir ochib yuborasizmi aka? Shumkasi yo'q ekan. Yon tomondan ko'rinishlari. Hop, mana orqani ochdik. Orqada aytib o'tganingizdek, mana metan ustanovka qilingan. Orqa mana choklar toza, balonlar, zapas balonlar hammasi joyiga turibdi. Yertalabda mana muz hamma joy. Hop, hozir qolgan ma'lumotlarni yasdan olsak. Oka kraskasi tozami? Kraskalar toza. Qayerda avtomashinasi? Oltinsoyda avtomashinasi. Narxi necha pul bo'lyapti? 65 million narx qo'yishyapti, kelishtirib berishadi. Barter variantga ham kelishsak bo'ladimi? Faqat naqdga. Nomerlaringizni bering. 99 kodi bilan. 059 76 76 raqamlari. Mana Nexia bir so'ragan obunachilarimiz uchun 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Motorlarimiz Sonus motorda. Mana keyin ovozlarni eshitib turibsizlar. Ovozlarda chanaqa shum yo'q. Hop, choq qismlari hammasi toza turibdi. Metan ustanovka qilingan avtomashinaga akkumulyatorlar yangi qo'yilgan mana. Hop, super beskonser variantida. Yon tomonidan avtomashinaning ko'rinishlari mana. Balonlarni ko'rsak, balonlari yangi balonlar taqilgan ekan mana, ko'rinib turibdi. Ichki salonlarni ko'rib o'tamiz. Eshik avshukalari mana, super. Polik bor, chexol bor. Chexol, polik hammasi bor. Probegi 340 ming km ni tashkil etadi avtomashinada. Audio tizimi ham bor avtomashinada o'rnatilgan, boshqa o'zgartirish yo'q salonda. Orqalarini hammasini ko'rsatib o'tamiz hozir. Mana orqa eshik avshukalari
İyi orkada ham mana polikler, çuhallar takılıyor. Şumka yok ha? Şumka yok. Ben tamamını görmüşüm. Hazır arkasını kırmız. Orkada mana bir tane sonraki takılıyor. Hafta maşinede. Hop zapas balonlarım joyda turibdi mana. Çoklar toza mı? Mana çoklar. Çoklar hem toza turibdi. Kraskasi qanday ekan? Sherlarda bormi? Ha, sherlarda kraskalar sepilgan ekan. Ichiga o'tmagan lekin avtomashinada. Narxi 48 dedingizmi? 48 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Qayerdaki o'zi? Denoda o'zining avtomashinasi. Barter varianti ham bormi? Yo'q. Ha, faqat naqdga kelsa bo'ladi. Nomerlar yozib qo'yinga. 97 kodi bilan. 717 87.07. Mana Nexia so'ragan namunachilarimizning kim 7-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Donus 1.6 motorda. 55 deyapti. Ot choklari hammasi toza turibdi. Metan ustanovka qilingan avtomashinaga. O'ng yon taraf choklarini ham ko'rsatib o'tam. Kraskalar rodnoymi bu? Aha, kraskalar hammasi rodnoy turibdi. Hozir yon tarafdan bir ko'rsatamiz. Taksi o'ynagan avtomashina. Balonlari o'rtacha sustenedi narvon holatda turibdi. Salonlarni ko'rib o'tsak. Salon eshik afshufkalari. Mana key salonlari. Bog'lik ham bor, chiqol ham bor, barlar ham bor avtomashinada. Hop, Sony audio sistemalari. Probeg 305 502 km'ni bosib o'tgan. Sal bosim probeg. Hop, shunga bo'lmagan. Hop. Orqada ham chixol polik hammasi bor. Bu tarafdan ko'rinishlari mana. Orqada nima ekan? Metanmi? Metanmi? Metan. 100 talik metan o'rnatilgan. Odamlar ko'pak. Hop, hozir bu yerdan qolgan ma'lumotlarni olsak. Bu qancha narx qo'yapsiz? 55. 55 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Savdosi bo'ldimi bu oldin? Qanchaga bermagansiz? Telefon? Ha, telefon nomeri. Telefon 91. 91 kodi bilan. 905. 905. 75. 75. 53. 53. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. 1.5 motor soni stop toza deyishyapti. Benzinda yurdimi? Benzinda yurgan avtomashina. Choklari mana kraskalari ham toza. To'g'rimi? Salon kul hamma to'g'ri. Aha. Akkumulyatorlari ham yangi ekan, ha? Hammasi. Bes konsener. Hop, yon tarafdan ko'rinishlari. Balonlar qani? Balonlar yangi balonlar taqilgan ekan. Avtomashinaga salonlarni ko'ramiz. 2 kun bo'ldi. Hop, mana eshik afshufkalari. Salonda polik yo'q ekan, chixoli bor, bar o'rnatilgan. Salonda bundan o'zgartirishlar yo'q, hammasi toza turibdi. Probeg qancha ekan? 142. 142 000 km masofani bosib o'tgan. Shumka yo'qmi? Yo'q, shumka bor ekan. Shumkasi, shumkasi bor. Polni shumizatsiya qilib chiqilgan. Ketmaydi. Orqa eshik afshufkalari. Orqada mana ki chixollari bor, polik yo'q. Hop, orqadan yon tomonining ko'rinishlari mana. Shularni ko'rsang, o'zi pollari ko'rsang. Orqasi? Mana shularda. Orqasi mana ki. Burchagini ko'rsat. Asosiy burchagini ko'rsat. Ha, burchaklari mana hammasi. Hammasi toza turibdi. Zapaskalar pastga tushmagan ekan. 20-yil mashina hisob. Aha, mana ki hammasi toza turibdi. Kraskalargacha toza deyishyapti. Qayerdiki o'z avtomashina? Denoda o'zining avtomashinasi. Narxi necha pul bo'lyapti? 63. 63 million narxi chiqib, kam bor. Oxirgi savdosi qancha bo'lib qolgan? Qanchaga bermagansiz? Birinchi kun keldi. Birinchi kun. Hali endi savdo bo'ladi, to'g'rimi? Aha, endi savdoni ko'radi. Nomerlaringizni bering. 94 kodi bilan. 267. 267. 77 70. 77 70. Barter varianti bormidi? Yo'q. Barter variant yo'q, faqat naqdga.
Mana yana Nexi 2 so'ragan obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 avtomashinasi. Donus 1.6 motorda. Hop. Shoklarini ko'ramiz, shoklari toza turibdi avtomashinada. Konteynerlari yo'q, lekin akkumulyatorlar mana turibdi, akkumulyatorlarim yangi holatda. Hop. Yon tomondan ko'rinishlari. Balonlar yangi balonlar taqilgan, yumshoq balonlardan mana. Salonlarni ko'rib o'tamiz. Eshik afshifkalari mana. Prosta varianti. Xo'p, mana chexola ham, poliga ham bor avtomashinada. Salonda o'zgartirishlardan boshqa ko'rinmayapti. Probeglarni klich o'zi, lekin ko'rib o'tamiz. Probeg, probeg. 256 000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Ha, kelishtirib berishadi. Shunga bo'lgan avtomashina. Orqasini ochaylik. Ha, mayli, orqasini ko'rsatish shart emas mana. Orqa tomonidan ko'rinishlari. Hop, mana orqa eshik afshifkalari. Orqada ham chexol, polik hammasi bor mana. Hop, magnitofonlar o'zining magnitofonlari. Pol nesta shuminalizatsiya qilib chiqilgan. Orqasini ko'ramiz hozir. Orqa. Xo'p, nima deyibdi? Propanmi yo benzindami ekan? Hozir orqasi choklarini ko'rib o'tamiz. Hozir shuminalizatsiya qilib chiqilgan. Zapas balonlar joyida turibdi. Bu benzinda yurgan avtomashina ekan mana. Xo'p. Egalardan qolgan ma'lumotlarni olsak. Kraskasi qanday ekan? Toza kraskasi. Toza mashina. Kraskalari toza. Qayerdagi? Denovda o'zining avtomashinasi. Narxi necha pul bo'lyapti? 52 deyilyapti. 52 million narx qo'yishyapti, kelishtirib berishadi. Oxirgi savdosi qancha qolgan? Yo, endi chiqdimi? Endi chiqqan avtomashina. Barterga yo'q. Barter variantichi bormi? Artır varan ki yok. Nömerler zeyir koyun. Nömer? Telefon nömer. Alt nömer. 99 kodu bu lan. 573. 3457. Bu bana yani Nexi Storegen abonacılarımız için. 2013 yılda işlep çıkarılgen Nexi 2. Donus motor. Süper. Konteyner varianti de bana. Hop, manasını görsün mü? 2010 yılda motor ovazları hammasi eshitib turibdi, hech qanday shim yo'q mana. Choklarni ko'rib turibsizlar mana. Metan ustanovka qilingan. Akkumulyatorlar yangi qo'yilgan. Frionlari bor, ishlaydi konteyner. Frionlari bor, hammasi ishlaydi. Chok qismlari toza turibdi. Kraskalar radnoy mi aka? Radnoy, faqat buferda bor. Aha, buferda hozir bor ekan, qolgan joy radnoy. Xo'p, mana ke balonlarni ko'rib turibsizlar. Balonlari yangi balonlar taqilgan ekan avtomashinaga. Hozir salonlarni ko'rib o'tamiz. Mana super variantida mana. Chexoli ham, poliklari ham hammasi bor. Mana barlar bor avtomashinada. Midikar qulplar ham o'rnatilgan ekan mana tepada ko'rinib turibdi. Avtomashinada probegimiz 169 000 km bosib o'tgan. Salonda boshqa o'zgartirishlar yo'q ekan mana. Salonlar hammasi radnoy turibdi. Orqasini ko'rsak. Mana orqa eshik afshifkalari. Orqalarda ham hech qanday kamchiliklar yo'q. Chexol, polik hammasi chiqilgan mana. Zo'r holatda turibdi. Shunga bo'lmagan ekan, orqasini hozir ochib ko'ramiz. Siz orqa ochib turgan ekan. Mana orqalarini. Mana aytganimdek metan ustanovka qilingan. Choklarini bir ko'rib o'tamiz akalar. Mana choklari. Choklari toza turibdi. Zapas balonlari ham joyiga. Hozir qolgan ma'lumotlarni egasidan birma-bir olamiz. Narxi necha pul bo'lyapti aka buni? 62. 62 million narx qo'yishyapti. Barter varianti ham bormi? Faqat narxga. Oxirga bermagan narxingiz qancha bo'lib qolgan? 55 ga berilmagan. 55 dan tepasi bilan kelishlaringiz mumkin. Nomerlaringizni berib qo'ying.
91 kodu bilan. 515 71 21 raqamlari. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2015 yil oxiri 2016 Nexia ikki avtomashinasi. Uzun tumanli avtomashinasi super konserv varianti. Ma 1.6 motor mana motor. Ovozlarni eshitirsizlar, hech qanaqa shum yo'q motorda, kamchiliklari yo'q. Metan ustanovka qilingan. Choklari toza turibdi mana. Akkumulyatorlari yangi. Konserv ishlaydi. Freonlari bor hammasi. İşledi. Çoklar bitta qo'l avtomashina. Hop, yon tomondan bir ko'rsatamiz to'liq. Hop, balonlari, yumshoq balonlar taqilgan. Yaxshi holatda turibdi. Pioner kolonka. Aha, magical pultlari ham bor ekan, pioner kolonkalar o'rnatilgan. Eshik avshukalari mana super. Hop, chixoli ham poligi ham bor ekan mana avtomashinada. Hop, audio tizimi mana barlar ham o'rnatib qo'yishdi avtomashinaga. Hop, probeg mana ko'rib turibsizlar, 34 ming kilometr. Hop, mana video registrator bor, magical bor mana o'zgartirishlardan salonda. Bo'ldi, tayyor holatdagi avtomashina. Orqalarini ochib qo'ysak. Mana orqa eshik avshukalari. Orqada ham chixol, polik hammasi bor mana. Salofan ham yuzib qo'yibdi. Sumkasi yo'q. Radarni o'ziniki turibdi mana. Orqada mana metan ustanovka qilingan 100 talik choklarini bir ko'rib o'taylik. Mana choklari ham toza turibdi, zapas balonlar hammasi joyiga. Kraskasi toza ekan. Bitta qo'l. Aha, bitta qo'l kraskasi toza turibdi avtomashina. Narxini qancha qo'yapsiz? 75 kam bo'ldi. Aha, 75 million narx qo'yib, kam bor. Savdosi bo'lganmi? Qanchaga bermagansiz? 70 ga berilmagan avtomashina. 72 bo'lsa beradi. Oxirgi savdo 72 bo'lsa berishar ekan mana. Kimga kerak bo'lsa, toza avtomashinalardan so'rayverasiz. Nomerlaringizni yozib qo'ying. 97. 97 kodi bilan. 841. 41 03 raqamlari. Barter varianti ham bormidi? Yo'q, yo'q. Yo, faqat naqdga avtomashina. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2016 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Hop, sonus motori 1.5 motor mana. Motor holatlari ovozlar eshitilib turibdi. Motorlarda shum yo'q. Turgan mashina. Ko'p yurmagan. Konserlar ishlaydi? Konserlar hammasi bor, freonlari bor, ishlaydi. Akkumulyatorlari yangi, choklari toza turibdi mana avtomashinada. Yon tomondan bir ko'rinishi, mana yon tomondan ko'rinishlari avtomashinaning. Balonlari yangi balon ekan, yangi balonlar taqilgan mana ko'rinib turibdi. Kraskasi tozami aka? Toza. Kraskalari toza avtomashina. Salonni ko'rsak, ichki avshukalari mana. Hammasi avtomatda. Poliklar bor. Muzikani o'chirib tursak, xo'p, chixoli yo'q ekan. Chixol bormi? Ha, chixol uyga bor, qo'shib beriladi. Barlar bor mana. Hop, bundan tashqari salonda probegi 78282 km'ni tashkil etadi. Salonda boshqa o'zgarish yo'q, yangi holda turgan avtomashina. Orqasi. Orqa eshik avshukalarini ko'ramiz. Orqa eshik avshukalari mana. Orqada ham mana kechi xollar bor, poliklari bor, chixollar qo'shib beriladi avtomashinaga. Shunga bo'lmaga. Orqasi ochildimi yo'qmi? Orqani bir ochsak, mana orqa ochildi. Orqada mana metan o'rnatilgan avtomashinaga choklarni bir ko'rib o'tamiz. Mana aka, choklari ham toza turibdi, zapas balonlari ham joyida. Zapas balon 2 marta tushgan atiga, men tushmagan desam bo'ladi, past yangi holatda turibdi zapaslari. Narxi necha pul bo'lyapti aka? 70 million. Aha, 70 million narx qo'yapsiz-da? Aha. Savdo bo'ldimi? Qanchaga bermay qo'ydingiz? 64 million uyda bo'lgan. 64 million uyda savdo bo'lgan. 64 dan tepasi bilan endi kelsa bo'ladi, to'g'rimi? 64 dan tepasi bilan kelsa bo'ladi. Barter variantga ham kelsa bo'ladimi? Yo'q, naqd pul kerak. Aha, Denoda avtomashinasi? Uzunda. Uzunda avtomashinasi. Nomerlarni yozib qo'ying. 91lik. 91 kodi bilan. 90lik. 90 kodi bilan. 008. 008. 0403. 0403.